shaharni senteridan zo'r kvartira so'ragan dinglar mana sizlarga o'sha zo'r kvartiramizni chiroyli qilib oynalarni hamqo'yib qo'yishgan vo gap yo'q baraka topishin ustalarimiz секретный qilib shini joylashtirib ketishgan ekan bu yoqda esa garderob ana endi sizlar bilan birinchi xonamizni ko'rib chiqamiz birinchi xonamiz katta mehmonxona stol stullarni qo'yib televizor y yumshomik bilan o'rnatib qo'ysanglar bo'ladi har bitta xonamizga isitish tizimini alohida datchiklari o'rnatib qo'yilgan ana endi sizlar bilan ikkinchi xonamiz kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxona matrasi ham yaxshisidan qo'yishgan ekan bu yoqda bo'lsa bu xonamizni o'zini garderobi joylashgan unin yonginasida esa сaнuзелlar joylashgan ekan kvartiramiz real house domlari arinter darxon basri baba kafesi yonida joylashgan uchinchi xonamiz bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona juda judayam chiroyli qilib ta'mirdan chiqazib qo'yilgan ha aytmoqchi barcha mebellarimizga xuddi shunaqa prisoska o'rnatib qo'yilgan bu yoqda bo'lsa o'zini shaxsiy shkaflari o'rnatib qo'yilgan kvartiramiz manimcha layk bosishga arziydi ko'rishinglar mumkin oshxonamizda ham barcha кухнный mebellari qilib qo'yilgan ko'chani ham tomosha qilishinglar mumkin kvartiramizni narxi ikki yuz ming dollar ana endi sizlar bilan umumiy sanuузелlar xuddi shunaqa oynalari bilan yana to'liq ma'lumot olishni istasanglar shu nomerlarga aloqaga chiqishinglar mumkin kvartira qidirib sarson bo'lgan do'stinglarga videoni jo'natish esdan chiqmasin